Alloh nurli qilib qo'ygan yuzlaringizdan o'pay, Ka'bani ko'rib yig'lagan ko'zlaringizdan o'pay, Baytullohni tavof qilgan poylaringizdan o'pay, hajlaringiz qabul bo'lsin, hoji otajonginam, ziyoratlar qabul bo'lsin, hoji onajonginam. Shukur sizga nasib qildi Allohimning hadyasi, borguncha ayting baralla labbayka madhiyasi. Bo'linglar Allohning doim eng taqvoli bandasi, hajlaringiz qabul bo'lsin, hoji otajon.